Sizlar kelin ko'ynaklar mana bu 80 dollar ekan. 78 dollar, lekin man 80 dollar deyapman. Yenglari uzun, lekin шлейф i yo'q. Mana har xili bor. Sheshe. Mana har xili bor. Mana yopiq variantlarida. How much? This 700, 100 dollar ekan. A long, yes? No long. Ha, buni ham шлейф i yo'q ekan. Шлейф siz ekan. Have longer. Ha, yenglari uzun ekan, lekin mana qizlar 100 dollar, 80 dollar kelan ko'ynaklarni narxi. Mana har xili bor. И anaqa berishadi. Tikib berishadi o'zinglarni model tashlasanglar ham, tushunishim bo'yicha shunaqa deyaptilar. Mana bunisi 100 dollardan ozgina oshiq ekan. Long, yes? Long, yes? This is no long. Ha, buni ham anaqasi yo'q ekan, шлейф i yo'q ekan. I can make longer. Ha, tikib berar ekan, xohlasanglar tikib berar ekan, lekin hozir buni шлейф ini yo'q ekan.